O'zbekiston Xalq demokratik partiyasining Oliy Majlis Qonunchilik palatasidagi fraksiyasi yig'ilishi bo'lib o'tdi. Unda mamlakatimizda amalga oshirilayotgan islohotlarni huquqiy jihatdan mustahkamlashga qaratilgan bir qator qonun loyihalari birinchi va ikkinchi o'qishda ko'rib chiqildi. Xususan voyaga yetmaganlarga nisbatan jinoiy javobgarlik yanada liberallashtirish munosabati bilan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 77 va 85 moddalariga o'zgartirish va qo'shimcha kiritish to'g'risidagi qonun loyihasi qizg'in muhokamalarga sabab bo'ldi. Qator masalalar ko'rilib chiqildi. Shulardan bittasi voyaga yetmaganlarni sudlanganligini tugatilishiga doir bo'lgan masalalar bo'yicha Jinoyat kodeksining ayrim moddalariga o'zgartirishlar kiritish to'g'risidagi qonun bo'ldi. Amalda jinoyatchilik qonunchiligida voyaga yetmaganlarni degan xatti-harakati, jinoyatlari uchun jazo berish belgilangan. Lekin jazosini o'tab bo'lganidan keyin sudlanganligining tugatilganishi umumiy ketyapti-da. 2021-2022 yilda qariyb 5000ga yaqin 4666-da voyaga yetmaganlar tomonidan jinoyat ishlari bajarilgan. Shuni deyarli 66%iga ular jazo choralari ko'riladigan bo'lib, aynan mana shu foiz jazo muddatlarini o'tab bo'lganidan keyin ham 2 yildan 10 yilgacha ham bu sudlangan degan tamg'a bilan yuradi-da. Jinoyat sodir qilganlar aksariyati maktab o'quvchilari, litsey, kollej o'quvchilari sodir etganini hisobga olgan holda, ular ertaga sudlanib bo'lib, o'zini jazosini olib bo'lgandan keyin bu tamg'a bilan yurish ularni o'zining hayotini davom ettirishda, biron joyga o'qishga kirish yoki ish tanlash masalasida umuman hayotini to'g'ri yo'lga yo'naltirishda to'siqlarga sabab bo'ladi. Shundan kelib chiqqan holda bugun mana shu voyaga yetmagan shaxslarimizni jinoyatlari bo'yicha o'zlari to'liq jazosini olib bo'lganligi, ya'ni o'sha tamg'ani olib tashlash masalasi bo'yicha 77 va 85 moddalariga o'zgartirish kiritilgan. Albatta bu qizg'in bahs-munozaralarga sabab bo'ldi, konseptual qabul qilindi.